Da'vatchi odam haqni agarchi odamlar bu da'vatga unamasalar ham bayon qilishdan to'xtamaslik kerak. Toki odamlarning zehnlarida mana shu da'vat o'rnashib qolsin. Munkarni munkarligi o'rnashib ketsin. Yoshlarning ichida, ma'siyat qilayotganlarning ichida, odamlarning ichida o'rnashib ketsinki, siz tinimsiz gapiring. Unamasa, qabul qilsa qilmasa gapiring. Toki bir avlod kelib turib aytmasinki, kelajak avlod ma sami'na bihaza fi abainal awwalin. Bizlar buni avvalgi ota-bobolarimizdan eshitmaganmiz demas. Mana bunday deb aytib qolishlari eng xatarli narsa. Nima uchun bunday deb aytadi? Chunki da'vat yo'q. Haq ahli haqqa chaqirmagandan keyin botil ahli botilga da'vat qiladi. Ko'ribsizki, keyin odamlar shu botilni to'g'ri bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Chunki uni muqobilida uni inkor qilib turgan haq yo'q, da'vat yo'q. Nima ham bo'lardi demaslik kerak. Eng asosiy nuqta qaratiladigan joy shu. Siz gapiring, buni yetkazuvchi Alloh. Haq kelsa botil ketadi albatta. Buni ta'siri bo'ladi ekan, foydasi bo'ladi ekan albatta. Mana shu qilayotgan ishlaring yaxshi emas. Noto'g'ri ish qilyapsizlar, harom ish qilyapsizlar. Aslida to'g'risi mana bu deb inson qo'ldan kelgancha gapirib turish kerak ekan. Mana buni ta'siri bo'ladi ekan albatta. Kimgadir quloqiga yetib boradi ekan mana shu narsa. Foydasi bo'ladi ekan, odamlarning hidoyatiga sabab bo'ladi. Gapirib turish kerak. Botilning qarshisida agarchi u botil sizga katta ko'rinsa, kuchli ko'rinsa va buni o'zgartirib bo'lmaydi deyilsa ham gapirib turish kerak ekan. Albatta foydasi bo'ladi ekan bu narsa. Mana shu ham yo'q bo'lgandan keyin uni holat yomon bo'ladi ekan. Ya'ni amri ma'ruf nahiy munkarni tark qilish bu yomon narsalarga olib boradi. Ya'ni iflosliklar, nopokliklar ko'payib ketadi. Amri ma'ruf tark qilindimi, jazo keladi keyin. Uqubat keladi. Azob kelgandan keyin endi solihga ham, tolihga ham hammaga keladi. Agar odamlar zolimni qo'lidan tutib, uni zulmidan tiymas ekan, Alloh ularga shunday azobni umumiy yuboradiki, undan hech kim qutulib qolmaydi. Va Usaymin rahimahulloh bir ajoyib foyda aytganlarki, da'vatchi odam odamlarning hidoyat topishidan noumid bo'lmaslik kerak degan. Chunki odam bilmaydiki, qachon aytayotgan gapingiz bu odamlarning qalbiga ta'sir qiladi. Bir kun emas, bir kun quloqiga yetib boradi baribir. Qachonlardir ta'siri bo'ladi inshaalloh. Siz bilmaysiz buni. Mana Musa alayhisalom sehrgarlar bilan to'qnash kelganda ularga ozroq da'vat qilganlar. Vaylakum la taftaru alallohi kadiban. Holingizga voy bo'lsin. Allohning nomiga yolg'on to'qimanglar. Va yushitakum bi'azabin va qad khaba man iftara. Alloh sizlarni azob bilan butunlay halok qiladi. Endi yolg'on to'qigan kimsa dar haqiqat, ya'ni aniq yutkazadi degan, ya'ni muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Sizlar yolg'on qilyapsizlar hozir, mana shu ishinglar Allohning nomiga yolg'on to'qiyapsizlar. Shuni bilinglarki, aniq yutkazasizlar degan. Va qattiq azob keladi. Mana shu natijasi nima bo'ldi endi? Oyatni davomida fatanaza'u amrahum baynahum va asarrun najwa degan Alloh taolo. Qarang ta'sirini birdaniga sehrgarlar bo'lmasa, sehrgar bo'lib ham odamlarning ichida eng qay darajadagi kofir bo'ladi. Mana shu odamlargaki da'vatlari ta'sir qilyapti. Ular oralarida ishlarini tanaza degani talashib tortishib qoldi va asta-sekin shivirlay boshlashdi. Ya'ni nima qilamiz? Haqiqatdan ham payg'ambar bo'lsa nima bo'ladi deganda bir gaplashgandirda endi qarang. Birdaniga maslahatlashib qoldi. Bir og'iz gap bilan mana ozroq da'vat qildilar. Musa alayhisalomni eshitib turib, oralarida endi fikrlar tarqoq bo'lib ketyapti. Da'vat qilaverish kerak. Parvo qilmayotganga o'xshaydi sizni qarshingizdagi odam, lekin kimnidir qalbiga tushadi. Alloh taolo mana shu sabab hidoyat berishi mumkin. Demak, bardavom bo'lish kerak, umidni uzmaslik kerak. Asosiysi mana shu. Mana bu narsa vojib. Amr ma'ruf, nahiy munkar qilish vojib bo'ladi. Hikmat bilan va chiroyli pan nasihat bilan, muloyimlik bilan da'vat qilaverish kerak.